Avvalambor assalomu alaykum. DTech O'z kanaliga xush kelibsiz. Obuna bo'lib, layk bosishni unutmang. Bugun biz sizlar bilan Ucell internetini qanday qilib tekin qilishni o'rgatamiz. 100% ishlaydi. Qani, ketdik. Buning uchun bizga Tunnel Plus ilovasi kerak bo'ladi. Bu ilovani o'rnatib olasiz. O'rnatib olgandan keyin menda o'zi o'rnatilgan, ochish tugmasini bosamiz. Mana, ochildi. Mana, ilova o'zi shunday ko'rinishga ega bo'ladi. Buning fayli bor. Hozir faylni ko'rsataman. Bizga shu fayl kerak bo'ladi. Bu faylni Telegramga tashlayman. Telegramdagi kanaldan olib bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu faylni bosganingizdan keyin avtomatik Tunnel Plus ilovasiga o'tadi. Hozir ko'rsatib beraman. Mana shu ko'rinishga keladi, ya'ni faylni o'tkazganingizdan keyin start tugmasini bosganingizdan keyin bu ilova 100%ga ishlaydi, ya'ni internetingiz tekin bo'ladi. Layk bosib, obuna bo'lishni unutmang. Kanal описание da manzilni qoldiraman.